Sen chizishing kerak. Endi qo'limdan kelmaydi. Chizolmayman. Nega chizolmaysan? Axir sen rassomsan-ku. Chizolmayman. Endi kech. Hoy to'xta. To'xta. Hoy menga qara. Ataylab seni deb kutubxonaga borib topib o'qidim. Gogen degan rassom ham 40 dan keyin chizgan ekan. U juda ham iste'dodli, baxtli yashagan ekan. Ana o'sha Gogen, bilasanmi? Men uni topib o'qidim. Gogen. U Gogen, bilasanmi Gogen? Men kimman? Hech kim.